6-oktyabr Moskva. Prezident Shavkat Mirziyoyevning Rossiya Federatsiyasiga rasmiy tashrifining 2-kuniga belgilangan uchrashuv va muzokaralar aynan Moskvada bo'lib o'tdi. Havo salqin bo'lsa-da, muzokaralar qaynoq ruhda o'tkazildi. Eng muhimi, mazkur uchrashuv va muzokaralar tomonlar o'rtasida siyosiy, savdo-iqtisodiy, investitsiyaviy va madaniy-gumanitar sohalardagi hamkorlikni yanada kuchaytirishga xizmat qilishi bilan ahamiyatlidir. Davlatimiz rahbari dastlab Moskva shahrining Aleksandr bog'idagi noma'lum askar qabriga gul qo'ydi. Kreml devorlari yonida joylashgan ushbu yodgorlik 2. jahon urushida vatan himoyasida mardlarcha jang qilgan va halok bo'lgan millionlab askarlar xotirasiga bag'ishlab barpo etilgan. Ajdodlarimiz jasorati va matonati ramzidir. O'zbekiston prezidenti yodgorlikka gulchambar qo'yib, insoniyatning tinch kelajagi yo'lida jonini fido qilgan qahramonlar xotirasiga hurmat bajo keltirdi. Tashrifning eng asosiy uchrashuvlardan biri Kremlda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putinning tor doiradagi uchrashuvi bo'lib o'tdi. Uchrashuv avvalda Shavkat Mirziyoyev Vladimir Putinga har doimgidek samimiy qabul va mehmondo'stlik uchun minnatdorlik bildirib, mamlakatlarimiz o'rtasidagi strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarining bugungi holatini yuksak baholadi. Tomonlar O'zbekiston bilan Rossiya o'rtasidagi ko'p qirrali hamkorlikning jadal sur'atini mamnuniyat bilan qayd etdilar. Ushbu oliy darajadagi tashrifga tayyorgarlik doirasida bir qator tadbirlar, shu jumladan hukumat rahbarlari darajasidagi qo'shma komissiyaning 4-chi yig'ilishi, tibbiyot rektorlar va hududlar forumlari muvaffaqiyatli o'tkazilgani ta'kidlandi. Sanoat kooperatsiyasi ham jadal rivojlanmoqda. O'zbekistonda Rossiya investitsiyalari hajmi oshib bormoqda. Prezidentlar hududlar o'rtasidagi hamkorlikni yanada rivojlantirish muhim ekanini qayd etdilar. 4-oktyabr kuni Qozon shahrida o'tgan 3-chi hududlararo hamkorlik forumi yakunida 3,5 milliard dollarlik bitim va shartnomalar imzolandi. Hududlar kesimida sanoat kooperatsiyasi bo'yicha yil bo'yi o'zaro tashriflar reja jadvalini o'z ichiga olgan yo'l xaritasini tayyorlash yuzasidan kelishuvga erishildi. Uchrashuv chog'ida Rossiyada mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan O'zbekiston fuqarolari uchun ijtimoiy kafolatlarni ta'minlash masalalari ham batafsil ko'rib chiqildi. Kuni kecha butun Rossiya ko'rgazma markazida O'zbekistonning yangilangan pavilyoni ochildi. Prezidentlar tadbirlarga boy va serqirra madaniy-gumanitar hamkorlikni yuqori baholadilar. Muhim madaniy voqealar: Moskvada Lazgi milliy baleti premyerasi, O'zbekiston madaniyati kunlari, mamlakatimizda esa Rossiya fasllari loyihasi doirasidagi tadbirlar bo'lib o'tdi. Davlat rahbarlari 2024-2025 yillarga mo'ljallangan madaniy hamkorlik dasturini qabul qilishga kelishib oldilar. Tomonlarni qiziqtirgan mintaqaviy va xalqaro ahamiyatga molik masalalar yuzasidan fikr almashildi. Samimiy va do'stona o'tgan uchrashuv yakunida tomonlar keng qamrovli strategik sheriklik va ittifoqchilik munosabatlarini yanada mustahkamlash borasidagi intilish qat'iy ekanini yana bir bor tasdiqladilar. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Rossiya Federatsiyasi prezidenti Vladimir Putin tor doiradagi uchrashuvdan so'ng muzokaralarni rasmiy delegatsiyalar a'zolari ishtirokida kengaytirilgan tarkibda davom ettirdilar. Shavkat Mirziyoyev samimiy qabul va mehmondo'stlik uchun minnatdorlik bildirib, mamlakatimiz o'rtasidagi keng qamrovli strategik sheriklik va ittifoqchilikni rivojlantirishda misli ko'rilmagan natijalarga erishilayotganini ta'kidladi. Davlatimiz rahbari O'zbekiston-Rossiya munosabatlarining barcha yo'nalishlari bo'yicha hamkorlik izchil
kengayib borayotgani va salmoqli darajada yuksalayotganini katta mamnuniyat bilan qayd etdi. Savdo, iqtisodiyot va investitsiya sohalaridagi aniq yo'naltirilgan birgalikdagi faoliyat natijalari yuqori baholandi. Ular sifat jihatdan o'zgargani ta'kidlandi. Sanoat kooperatsiyasini eng avvalo mashinasozlik, metallurgiya, energetika, qayta ishlash, to'qimachilik, oziq-ovqat sanoati va boshqa tarmoqlarda kengaytirish bo'yicha doimiy faoliyat yurituvchi qo'shma guruh tuzilgan. Muzokaralarda madaniy-gumanitar aloqalarni mustahkamlashga qaratilgan bir qator boshqa kelishuvlarga erishildi. Shu kunning o'zida prezident Shavkat Mirziyoyev Rossiya Federatsiyasi hukumati raisi Mikhail Mishustin bilan muzokara o'tkazdi. Uchrashuv Rossiya hukumatining muvofiqlashtirish markazida bo'lib o'tdi. Ikki tomonlama iqtisodiy hamkorlik masalalari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari 3-chi hududlararo hamkorlik forumi muvaffaqiyatli tashkil etilgani va o'tkazilgani, uning yakunida ikki mamlakat hududlari o'rtasida 3,5 milliard dollarlik hujjatlar imzolanganini olqishladi. Tovar ayirboshlash sur'atini saqlab qolish va kooperatsiya aloqalarini kengaytirishga alohida e'tibor qaratildi. Sanoat kooperatsiyasini chuqurlashtirish bo'yicha ishlarni samarali muvofiqlashtirish uchun qo'shma ishchi guruhi tuzilgan. Raqamlashtirish, sog'liqni saqlash, ta'lim sohalarida hamda O'zbekistonda elektron savdoni joriy qilish bo'yicha loyihalarni birgalikda amalga oshirish masalalari muhokama qilindi. Ikki mamlakat hududlarining amaliy sherikligini yanada rivojlantirish va uni aniq loyihalar bilan boyitish uchun keng imkoniyatlar borligi qayd etildi. Shaharsozlik, uy-joy fondini renovatsiya qilish sohalarida tajriba almashishni yo'lga qo'yishga kelishib olindi. Muzokaralar yakunida prezidentimiz Rossiya hukumati raisini rasmiy tashrif bilan mamlakatimizga kelishga taklif etdi. So'ng O'zbekiston delegatsiyasi Rossiya hukumatining muvofiqlashtirish markazi bilan tanishdi. Mikhail Mishustin davlatimiz rahbariga ijro hokimiyati organlarining tezkor va kelishilgan harakatlarini ta'minlash maqsadida tashkil etilgan ushbu doimiy faoliyat yurituvchi idora faoliyati to'g'risida batafsil axborot berdi. Davlatimiz rahbarining Rossiya Federatsiyasiga rasmiy tashrifi davom etmoqda. Tafsilotlar keyingi dasturlarimizda.